سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Jannat abadiy hayot. Jannatga kirgan odam o'zi uchun beriladigan hurni ko'rib, u hurning husni jamoliga hayrati oshib, hayratlanib o'lib qolgan bo'lar edi. Shunda Ummu Salama onamiz aytdilarki: "Yo Rasululloh, bo'lmasa jannatga kirgan odam jannat hurlari bilan bo'lib ketib, dunyoni ayoli bir chetda qolib ketadimi?" deganda, Sarvar koinot aytdilar: "Bal nisa'ud dunya afdal bi 70 marra." Dunyoni ayoli jannatning huridan 70 karra a'lo, go'zal, malohatli bo'ladi dedilar. Nima sababdan, ey Allohning rasuli, dedilar onamiz. Sarvar koinot aytdilar: Agar dunyoning ayolini qalbida iymon bo'lsa, eriga, Xudoga itoati bo'lsa, savmu saloti bo'lsa, dini diyonati bo'lsa, jannatning huridan 70 karra a'lo.